Abu Rayhon biruni dardga chalindi. Hoziq tabiblar imkon qadar muolaja qildilar, ammo bemorning ahvoli yaxshilanmadi. Aksincha dard kundan kunga kuchayib borardi. Bu dunyodan nasibasi uzilayotganini olimning o'zi ham sezib turardi. Lekin uning jo'shqin tabiati ilmu irfon ummonidan so'nggi qatragacha olib qolish ilinchida edi. Bir kuni uni ko'rgani dil mahrami qozi Valvaji qadam ranjida qildi. Hol ahvol so'rashgach Beruni dedi. Tinov kuni noto'g'ri daromad xususida bir nima deding? Vali, daliling chala qolib edi. O'sha mavzuga qaytsak, qosa chaplandi. Hozir bu masalani munozara etmak mavridimi, Mavlono? Xalloqi olamdan sizga ofiyat tilaydir men. Inshaalloh o'shanday saodatli kunlarga qoldiraylik bu masalani. Beruni ranchigan nomod edi. Ey do'stim, siz ham yaramga tussibmangiz. Bu foniy dunyodan bir masala yechimini bilmasdan o'lib ketgandan ko'ra bilib ko'z yumgan afzal emasmi? Ayting endi. Qozi Beruniyning tovushidagi amrona ohangga bo'ysunishga majbur bo'ldi va noto'g'ri daromad borasidagi taxminlarni batafsil so'zladi. Olim ko'zlarini yumgancha tingladi va xursindi. So'ng Valvaji ortga qaytdi. U uyiga yetar yetmas ortidan shum xabar keldi. Abu Rayhon Beruni olamdan o'tgan edi. Insonni baribir vaqt va haqiqatlar tarbiyalaydi.